Alaykum, bolalar. Sizlar har doimdek Amirxon Game kanalidasizlar. Man bu videolarimni bir tekshirayotganimda, televizorda tekshirayotganimda bitta narsani ko'rib qoldim. Hozir sizlarga aytaman, hozir qaranglar. Mekka kirib, Amirxon Game mana chiqadi. Mana. Bu yerda Lekin bu kirgan paytimizda bu yerda bitta брат yozibdi. "Olmos qayerdan oldingiz, o'rgating", debdi-da. Yo, man hozir shu gaplarga hozir bitta narsa aytaman. Man olmozni Google'ga kirib, "Bull drop" deb yozasizlar. Hozir bunda bu telefon kirmaydi. "Bull drop" deb yozasizlar. "Bull drop" deb yozasizlar. Keyin mana bu ustiga bitta bosasizlar, kiradi. Keyin emaillaringni kirgizasizlar va aylantirib bo'lgandan, lekin unda tekin emas, albatta, pul tashishlaring kerak bo'ladi va bitta kod beradi. O'sha kodni "Garena shop" deysizlar. Mana. Magazin Garena, bu anavisi. Keyin bunday IDingizni kiritasizda, keyin "Получение" degan joy bo'ladi. O'sha yerda ustiga bitta kod degan joyda skrinshot qilasizlar, kod bergan shaxsiy kabinetga o'tib, skrinshot qilib, o'sha anavini raqamli pin kod, kodda kod, o'sha bitta bosasizlar, sekundda almazingizni tashlab beradi. Bu ishonchli, man aytyapman. Shaxsan o'zim донат qilganman o'shani. Shaxsan o'zim. Mana, 20 ta olmosim, jami 2300 ta olmos tashlaganman. Man sizlarga o'zim aytyapman, bolalar, ishonchli va halol. Tag'in boshqalarga aldanib yurmanglar, bolalar. Anaqa. Брат, qanday yozganimni ko'rdingiz degan bo'lsalaring, man manonga kirdimda. Mana shunga kirdim va mana ustiga bitta bosdim. Ko'rib yotuvdim va nechta laykni ko'rdim. Keyin nechta просмотр yig'ibdi degandim. Yettitagina просмотр, нормально, mayli. Keyin aytib bitta брат yozgan ekanda. Mana. "Olmosni qanday oldingiz, o'rgating", degan joyda man o'rgatdim. Mana, ko'rishlaring mumkin. Ishonchli va halol. Aldab qolmanglar boshqa narsalarga. Ishonchli va halol. Ikki marta aytdim. Va obuna va layk bosinglar. Go'mi? Go. Uchgacha obuna va laykni bossalaring zo'r. Bir, ikki, uch. Agar ulgurgan bo'lsalaring, sizlar zo'rsizlar. Qani, go.